Aziz dindoshlar, yuqorida aytganimizdek, bu suraning bir qancha fazilatlari bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga kechasida Qur'onni uchdan birini o'qishni xohlaysizlarmi deb so'radilar. Uchdan biri 10 pora bo'ladi. Sahobalar axir bu og'ir ish-ku deb javob berdilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ixlos surasi Qur'onning uchdan biri bo'ladi deb marhamat qildilar. Faqat mana shu joyda bir masalani aytib ketishimiz kerak. Demak, ixlosni bir marta o'qisa, Qur'onni uchdan birini o'qigan bo'lar ekan deb uch marta o'qib qo'yib, men Qur'onni tugatdim deyilmaydi. U Qur'onni tugatish Fotihadan Nasgacha o'qish bilan bo'ladi. Bu Qur'onni o'quvchilarga dangasalik masalasi bo'lib qolmasin. Bu yerda aytilayotgani Ixlos suraning fazilati va savobni berilish. Ixlosni bir marta o'qisangiz, inshaalloh 10 porani savobini olasiz. Lekin o'qimay qo'yavering degani emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Uqba roziyallohu anhuga senga Tavrot, Injil va Qur'onda ham nozil bo'lgan 3 surani o'rgataymi dedilar. Ha deganlarida Ixlos, Falaq va Nasdir. Ularni esingdan chiqarma va u suralarni o'qimasdan uxlama deganlar. Demak, bu sura avvalgi kitoblarda ham nozil bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu surani o'qimasdan uxlamagan dedilar. Shunga ko'ra uyquga ketayotgan inson bu suralarni o'qib o'ziga dam solib yotishligi sunnat amal hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalom bir kishini qo'shinga boshliq qilib jo'natdilar. U qo'l ostidagilarga namoz o'qib bersa, namozini oxirida qul huvallohu ahadni o'qir edi. Ular qaytganda bu narsani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytdilar. U zot alayhissalom undan bu ishni nimaga qilasan deb so'raganlarida u inson aytdiki, u sura Rahmonning sifatidir. Men uni o'qishni yaxshi ko'raman dedilar. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, Alloh taolo ham u kishini yaxshi ko'rishini xabarni beringlar dedilar. Demak, Ixlos surasini o'qishlik bu Allohning kalomini yaxshi ko'rish va Allohni yaxshi ko'rishdir. Allohning kalomini yaxshi ko'rgan bandani esa Alloh taolo yaxshi ko'radi. Yana bir naqlda Ixlos surasini yaxshi ko'rish jannatga kirishga sabab bo'ladi deganlar. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Ansoriylardan bir kishi Masjidi Quboga ularga imom Masjidi Quboda ularga imomlik qilardi. Qachon namoz o'qisa birinchi Ixlos surasini oxirgacha o'qir, keyin boshqa surani o'qirdilar. Har rakatda shunday qildilar. Odamlar buni payg'ambarimiz alayhissalomga kelib aytganlarida, "Ey falonchi, bu surani har rakatda qaytarishga sizni nima yetakladi?" dedilar. "Men uni yaxshi ko'raman," dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam esa uni yaxshi ko'rishingiz sizni jannatga kiritadi deb marhamat qildilar. Bu hadisga qisqacha sharh beradigan bo'lsak, bu hadis bilan har bir namozga Ixlos surasi o'qiladi degani emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir rakatga shu surani o'qiveringlar ham degani emas. Faqatgina sahoba muhabbat qilib har bir rakatga shuni o'qidilar va buni yaxshi amalu, lekin aslida har bir rakatga har xil suralar o'qishligi bu Qur'ondan faqrovu ma tayassara min undan xohlaganingizni o'qing degan oyatga ko'ra, xohlasa Ixlos surasini o'qiydi, xohlasa boshqa suralarni o'qiydi.